Toshkentda asosan o'zimni nomidan bilsangiz bo'ladi. Falak so'zini deyiladi o'sha osmoniy jismlarni shakllarini tikiladi. Va Mohiraman Toshkent shahridan mana shu Labzik fazisidagi Navro'z bog'ida faoliyat yuritamiz. Biz bu yerda kashtachilik ustaxonasi Toshkent yo'nalishi bo'yicha keyin uy muzeyi ochganmiz va shu o'zimizdan ishlab chiqarayotgan mahsulotlarni galereya qilib qo'yib do'kon qilib sotamiz. Toshkent kashtachilik yo'nalishi boshqa yo'nalishlardan ozgina farq qiladi. O'ziga xos maktab uslublari bor. Eng asosiysi, masalan, Nurot, Samarqand, Buxoro kashtachiligida ranglar, silimi, yorqin o'simliklarni gullab, shu bar nima deydi? O'simliklar har xil tabiat manzaralari tikilsa, kashtada so'zanaladi. Toshkentda asosan o'zimni nomidan bilsangiz bo'ladi. Palak so'zana deyiladi. O'sha osmoniy jismlarni shakllarini tikiladi. Asosan o'sha doim to'g'ri palak, yulduz palak, oy palak, shu nomlari ham o'zi shu osmoniy jismlardan kelib chiqadi. Doira, tumaloq kelgan ba'zi joylarda o'sha har xil ko'z tegishi yoki oylarni o'sha bir nimalardan saqlovchi ramziy ma'nolar bilan tikiladi, timsollar bilan tikiladi. Shunisi bilan farq qilib turadi Toshkent kashtachiligi. Toshkent kashtachiligi o'tgan asrlarda o'sha bizagacha yetib kelgan hozir juda ham kam saqlanib qolgan. Boy aytib o'tganimdek palaklar deymiz, so'zana kamroq aytiladi. Toshkentda palak so'zi ishlatiladi. Tog'ora palak, oy palak, yulduz palak turlari bor. Keyin yana bitta mana mana hozir tikkanimizdagi oq asosga o'sha karbozga tikiladigan so'zana turlari ham bor. Bu ham o'sha qadimdan hozir Toshkentda deyarli uchramaydi. Biz bu ham o'sha Londondagi shaxsiy kolleksiyalardan olingan palaklarni nusxasi o'shalarni tikib ozgina hozir o'zimizda saqlab qolishga harakat qilamiz. Nusxalarni tikilab mana shunaqa bunda ham mana shu o'rtasida doira va keyin yana o'ziga xos mana bunaqa ramziy ma'nolar bildiradigan shakllar bilan tikiladi. Shu Toshkent palaklarini farqi. Kashtachilik hunari endi har bir o'zbek ayolini qonida bor desa ham bo'ladi. Masalan, buvilarimiz, o'zimni onam o'sha to'ppili tikib yoshligidan shug'ullanib kelishgan kashtachilik bilan. O'zim ham 8 sinfda maktabda o'qib yurganimda o'sha mashinada kashta tikish hunarini o'rganganman. Keyin baribir mana shu o'zimizni milliy mana shu yo'rma usulidagi kashta yo'nalishiga o'tdik. Hozirda juda ham ko'p shogirdlarim bor. Men ularni sanamaganman. O'quvchilar, shogirdlar kim kelsa mana shu hunarimizni o'rgatishga harakat qilamiz, chunki bu hunarni saqlab qolishimiz kerak, yoshlarimizga o'rgatib davom ettirishlari uchun ularga iloji bo'lsa o'sha tekinga hech qanaqa manfaatsiz ham o'rgatamiz. Xohlashsa shu hunar orqasidan tirikchilik qilishsin, xohlashsa o'sha o'zlari uchun o'rganib avloddan avlodga qoldirish uchun ham o'rganib qo'yishlarini tarafdorimiz. Shu niyatda mana shu kashtachilik maktabini ochganmiz. Ustozlarim endi man o'sha nimada o'rganganman, to'garakda. Qizim o'rgangan, to'garakka borib, keyin qizimdan o'zim o'rganganman. Mo'luda Dilorom degan qizlardan o'rganganman.
Mana mana shu hozir ko'rib turganingizlar shu qadimgi Toshkentni to'g'ri pali, oy pali degan palaklarning nusxasi. Bu mana shunaqa oq asosga to'ldirib tikilgan. Asosan bizda shu Toshkentda bosiq rangda ishlatilgan. Mana bunaqa to'q bordovi deyiladi. Keyin sariq, ozgina qizil rangda ishlatilgan. Asosan mana qora yoki jigarrang yoki ko'k fonli bo'ladi. Ipli ishlatiladi. Palak deyilishidan o'zi maqsad falak so'zidan kelib chiqqan. Ya'ni o'sha osmoniy jismlarni kashtaga nima deydi, tasvirlangan. Bu o'sha oilani palak o'zi asosan oila, yangi oilalar tuzilganda o'sha xona kelinni xonadonini yasatish uchun har bitta qiz o'zi o'sha yoshligidan uzatilgunga qadar qarindoshlar bilan mashlan tikishgan. O'zi bo'lmaydimi nima, bittalab to'ldirib xuddi gilamdek qilib bironta mana oq joyini ko'rmaysizlar. Katta mehnat ketadi va buni maqsadi tikilishidan, shu sovg'a qilinishidan maqsad o'sha xonadonni, kelin kuyovni, yangi oilani har xil endi o'sha paytdagi nimalar bo'yicha, tasavvurlar bo'yicha yomon ko'zlardan, yomon nazarlardan, har xil qora nima deydi, niyatlardan saqlash uchun mana shunaqa mana bir qarasangiz gulga yoki bir naqshga o'xshaydi, aslida bu mana ilon deyiladi. Bu o'sha yomon ko'zdan asrash yoki bir tomoni ilon hali boylik nimasini bildiradi, bir nimalarimizda afsonalarda o'sha yangi xonadon boy bo'lsin, nima bo'lsin maqsadida. Keyin mana bu yerda o'sha yulduzlar, yana bu yerda har bitta narsaning o'sha sonini o'zini nimalari bor, to'rtta tomoni, mana to'rtta yulduz bo'lgani, shu oila to'rtta unsur bilan himoyalangan degani, mana mana bu o'sha oy pali, oy to'liq bo'lsin, har doim yarimta bo'lmasin. Mana shunaqa ma'noli. Bizaga yetib kelganlar endi hozircha shu. Keyin yana mana bittasi mana mana yulduz pali deyiladi. Bu ham sal asrimiz sal endi yengiroq palili. Borgan sari murakkablashib, takomillashib borgan. Bunda ham o'sha har xil geometrik doiralar, keyin mana bunaqa o'rtasida quyosh, oy timsollari beriladi. Bunda ham o'sha o'ziga xos mana bunaqa ko'zdan asraydigan yoki bir yaxshi niyatlarni bildiradigan timsollarni tikilgan. Mana bu ham o'sha Toshkent palagini bitta nusxasi. Bunda biroz boshqacharoq, mana o'rtadagi doirasi kichkinaroq, chetidagi doira shakllari kattaroq berilgan. Bunda ham mana o'sha oy, yulduzlar, yana boshqa sayyoralar ham degan ma'noda kibama kelib chiqadi. Bunda ham o'sha gajey, ilon tasvirlari sal boshqacharoq berilgan. O'sha sariq rang bu yerda ko'proq fonga berilgan. O'sha Toshkent palagiga xos bo'lgan to'q qizil rangda tikilgan. Bunda ham o'sha oq fonni butunlay to'silgan. Bu ikkala palaklarimizda ham o'sha faqat ipak ipidan foydalaniladi. Bo'yalganda ham, boshqa qilganda ham hammasi tabiiy tanglar bilan bo'yab, toza ipaklarda o'sha juda mayda chokda mana yaqinlashtirib ko'rganingizda ham bilinadi. Bitta ham o'sha tegidagi mato oq asos mato ko'rinmasligi kerak. Bu o'sha yulduz pali degan nusxasi.